Atom odatlar. Atom odatlar New York Times'ning birinchi raqamli bestselleri dunyo bo'ylab 2 yilda 5 milliondan ortiq nusxada sotilgan. Sizga hayotingizni o'zgartirishga muhim bo'lgan ajoyib kitobni ona tilimizga taqdim etishdan xursandmiz. Nima maqsad qo'yganingizdan qat'iy nazar, ushbu kitob sizga har kuni oz-ozdan yaxshilanib borishni sinalgan dasturini taklif qiladi. Odatlarni shakllantirish bo'yicha dunyoning yetakchi ekspertlaridan biri James Clear yaxshi odatlarni shakllantirish, yomonlardan xalos bo'lish hamda katta natijalarga olib boruvchi kichik odatlarni o'rgatuvchi amaliy strategiyalarni ochib beradi. Atom odatlar katta tizimning tarkibiy qismi bo'lgan kichik odatdir. Molekulalar atomlardan tuzilganligi kabi katta natijalar ham atom odatlardan tashkil topadi. Kichik va ahamiyatsiz ko'rinishga o'zgarishlar ham agar doimiy ravishda takrorlansa, yillar davomida hayratlanarli natijaga olib keladi. Agar biror bir odatning ustidan o'ylanishni istasangiz, ishni mukammallikka intilish bilan emas, takrorlash bilan boshlash zarurdir va yaxshi odatlar sabab bu zarurga yomon odatlarga sabab dushmaningizdan aylanadi. Yomon odatlarni yo'qotish xuddi ildizlarni baquvvat daraxtni qo'porishga o'xshaydi. Yaxshi odatlarni shakllantirish esa aksincha nozik gulni har kuni parvarishlashga qiyoslash mumkin. Maqsad erishishni istagan natijalarimizdan tizim va shu natijalarga erishish jarayonidadir. O'z odatlarimizni nazorat qila olmaydigan inson eng kam erkinlikka ega bo'ladi. Clear murakkab mavzudagi ham kundalik hayotda ham ishga asosigina tatbiq qila oladigan oddiy odatlarga bog'liq yechim bilan olishni bilan tanilgan. Kitobda u yaxshi odatlarni muqarrar, yomonlarni esa ilojsiz qilish bo'yicha tushunishga oson yo'riqnoma yaratar ekan. Biologiya, psixologiya va nevrologiyaning eng yechimli g'oyalaridan suyunarlisi mutolaa davomida kitobxon olimpiadadagi oltin medal sanoatlarni yetakchi biznesmenlar inson hayotini saqlab qolgan shifokorlarga o'z kasbini ustida bo'lishda mitti odatlar ilmdan foydalanadiganidan hamda sohada eng katta zo'rga aylanadigan haqida hikoyalar, hajviy hayotdagi ko'nikmalar o'qib ruhlanadi. Atom